Assalomu alaykum, ertaksevar bolajonlarim. Menchi bugun sizlarga Ahmadjonni sarguzashti degan ertakni aytib beraman. Tinchgina o'tirib quloq solinglar. Bir bor ekan, bir yo'q ekan Ahmadjon degan bir bola bor ekan. U cho'pday ozg'in va nimjongina ekan. Bir kuni u qishloqdagi tog'asinikiga bormoqchi bo'lib, yo'lga chiqibdi. Nimjon emasmi? Darrov yo'lda charchab qopti. Keyin yaqin yo'ldan yuraman deb adashib ham ketibdi. U adashib oz yuribdimi, ko'p yuribdimi? Unisidan xabarim yo'q. Oxiri katta bir maydonga kelib qopti. Maydon orqasi daraxtzor ekan. Ana shu daraxtlar ichidan yashil ko'ylakli bir bola chiqib so'rabdi. Salom do'stim. Nega ajrayib turibsan? Ha, bu qanaqa joy ekan deb shunga hayron bo'lib turibman. Bu xuddi senga kerak joy. Qani, ko'ylagingni yech. Shunday debdi-yu, yashil ko'ylakli bola bor tovushi bilan chaqirgan ekan, g'izillaganicha quyosh yetib kepti. Ha, men bu bolani nurim bilan shunday chiniqtirayki, badani temirday tovlansin, debdi u. Daraxtzor orqasidan ketma-ket ba'zisi pak-pakana, ba'zisi novcha, ba'zisi yap-yalpoq, ranglari qizil, sariq, oq, ko'k meva-sabzavotlar qo'l ushlashib yetib kelishib, uni qurshab olishibdi. Ha! Bu Ahmadjon yalqov-ku, debdi garmdori labini burib. Ha, o'shami, debdi sabzi. Daraxtlarni parvarish qilmaydi, sug'armaydi, sabzavotlarni nazariga ilmay toptab yuradi, deyishgan edi. O'sha shu bola ekan-da. Biz meva sabzavotlarni parvarish qilmagani uchun unga vitaminlarimizni bermagan edik. Qaranglar, qanday ahvolga tushibdi sho'rlik. Shu payt daryocha to'lqin urib yugurib yetib kepti. Badanini qoplab ketgani uchun og'irlashib yolqov bo'lgandir-da. Qani do'stlar, buni shunday serg'ayrat, sog'lom qilaylikki, boshqalarga ibrat bo'lsin. Qani, qo'lidan ushlaylar, debdi u. Shu paytda toza havo daraxtzordan yugurib chiqib, buloq yoniga kepti-da, Ahmadjonni ko'rib, taqqa to'xtabdi. Iya, bu Ahmadjon-ku. Bu bola shamollab qolaman deb, yozda ham qalin kiyim kiyib, bordonday bo'lib terlab pishib yurardi. Uydan ko'chaga onda sonda chiqardi. Oftob tegadi deb doim soyani ko'zlagan. O'rtoqlari cho'milishganida u o'ziga sovuq suv sachrashidan qo'rqadi. Nima? U yurak yutibdimi? Bu yerlarga kelib qopti. Ahmadjon bu so'zlarni eshitib qizaribdi. U qochib ketmoqchi bo'lib orqasiga burilgan ekan, bir necha qo'l uni bilagidan ushlabdi. Yo'q. Chiniqtirmay yubormaymiz. Tortinglar uni. Uni olib borib, oynadagi tiniq suvga tushirishibdi. Quloch ottirib suzdirishibdi. Rosa yuvintirishibdi. Quyosh uni qizdirib toblabdi. Toza havo unga tetiklik bag'ishlabdi. O'sha yerdagi daraxtlarni, sabzavotlarni parvarishlashda mehnat qilgan ekan, muskullari baquvvatlashibdi. Uning oldiga dasturxonni bezatib, turli mevalarni to'kib tashlashibdi. Mana endi bu mevalarni yesang, muskullaring o'sib baquvvat bo'lasan. Oradan bir oy o'tibdi. Ahmadjon uyiga qaytganida qo'shnilari,
Hatto ota-onasi ham uni tanimay qolishibdi. Iya, Ahmadjonga o'xshaydimi? Debdi otasi. Va bu bola juda baquvvat, yelkasi keng, yuzlari qip-qizil. Bu azamat kim bo'ldi ekan, ha? Deyishibdi. Ye, Ahmadjoningizmanku, debdi u. Voy, shundaymi? Judayam semirib, pahlavon bo'lib ketibsan-ku. Voy, onaginang o'rgilsin. Shundan keyin Ahmadjon ota-onasiga boshidan o'tganlarini birma-bir so'zlab beribdi. Mana bolajonlarim, shu bilan ertagim ham tugadi. Endi joy-joylaringizga borib uxlaylar. Uyqingiz shirin, tuningiz tinch bo'lsin. Xayr, do'mbog'chalarim.